Taqdir o'yinida yutqazdim seni. Peshona ekanda nima qilardim? Qaniydi qaytadan berilsa imkon, yana kelsang, seni yana qayta sevardim. Har kuni kechalar bedorlar bo'lib, men seni Xudodan tinmay so'rardim. Mo'jiza ro'y bersa bir kun mabodo, yana kelsang seni yana sevardim. Taqdir charxpalagi qayta aylanib, barchasi o'zgarsa, baxtdan kulardim. Tashrifing oniga shoshib shaylanib, yana kelsang, seni yana sevardim. Xayolan meniki bo'lgan sevgilim, ayriliq zarbidan parchadir dilim. Netay, senga sira yetmaydi qo'lim. Yana kelsang, seni yana sevardim. Kuygan bu yurakka tasalli berib,